<Sesimekum> o'rganuvchilar bugungi qirq to'rtinchi darsimiz o'tgan darsning davomi termo kimyoviy reaksiyalar unga oid misol masalalar ko'rib o'tamiz shuningdek ges qonunini ham ko'rib chiqamiz qisqacha o'tgan darsni takrorlayman masalan metan yonganida eslang karbontagidrit hosil bo'ladi hamda suv hosil bo'ladi shuningdek yana nima hosil bo'ladi ushbu sistema ya'ni reaksiya bo'layotgan idishdan idishdan tashqarisiga issiqlik chiqadi demak issiqlik chiqqanini qanday ifodalanar edi qu barobar sakkiz yuz kilojal plyusda energiya chiqadi deb ko'rsatilar edi ushbu chiqqan energiyani delta h entalpiyasi esa minus sakkiz yuz kilojal taqsim mol deyishimiz ham mumkin chunki bir mol metan yonyapti ishoralarga e'tibor bering yuqorida plyus pastda minus bo'ldi nima uchun edi tashqaridan qaraganda tashqariga energiya chiqdi shuning uchun ham plus sistemaning ichidan chiqdi sistemani ichida energiya nima bo'ldi kamaydi delta h sistema ichida energiya sakkiz yuzga kamayganini ifodalaydi u esa sistemadan tashqariga plus energiya chiqqanini ifodalagan edi azot plus kislorod reaksiyasidan n o hosil bo'lsin bu osonlikcha boradigan reaksiya emas havoda azot necha asrdan beri turibdi hech qanday reaksiyaga kirishayotgani yo'q demak reaksiyaga kirishi qanday reaksiya ekan issiqlik yutilishi bilan boruvchi reaksiya ekan unga yuqori katta miqdorda energiya bersakgina oksidlanadi chaqmoqda chaqmoq ta'sirida eslang azot oksidlari hosil bo'ladi ushbu reaksiyada energiya yutiladi sistemaning ichiga energiya nima o'zgarish bo'ldi sistemaga energiya yutildi tashqaridangi energiya nima qanday bo'ldi minus ikki ming mana boringki biror bir qiymat berdik tashqaridan energiya yutsagina ushbu reaksiya amalga oshar ekan endi sistema ichida nima o'zgarish bo'ldi delta h ya'ni reaksiya bu reaksiya natijasida nima bo'ldi moddalarning energiyasi ortdi qanaqasiga tashqaridan qabul qilingan energiya hisobiga demak delta h plus xuddi shu qiymatning o'zi kilojal yoki kiloja taqsim mol desak bo'ladimi yo'q bo'lmaydi sababi ikki mol azot ikki oksidi hosil bo'lishiga to'g'ri turib qoldi reaksiyamiz takrorlab olgan bo'lsak endi reaksiyalardan energiya qanday chiqadi qanday yutiladi shuni ko'rib chiqamiz masalani shartini o'qing diqqat bilan endi ishlanishiga e'tibor qiling har doim misol ishlanishdan oldin masalani shartini tushunib yetishingiz shart buning uchun pauza tugmasidan har doim foydalaning vodorod bilan ta'sirlashdi ammiak hosil bo'ldi endi ushbu reaksiya qanday amalga oshdi reaksiyaga kirishayotgan vodorod tuzilishi quyidagicha edi vodorod orasidagi reaksiyamizni tenglashtirib olaylik vodorodni o'rniga uch qo'yamiz demak ushbu reaksiyada vodorod molekulasining nechtasi ishtirok etdi uchtasi ishtirok etdi nechta bog' uziladi uchta bog' uziladi har bir vodorod molekulasida uchta bog' bo'ladi umumiy azot molekulasiga e'tibor bering demak hozir bog'lar uziladi qaysi bog'lar azot o'rtasidagi ushbu bog' vodorod o'rtasidagi mana bu bog'lar uziladi birinchi bog' uzilishida to'qqiz yuz qirq kilojavl energiya sarflanadi bog' uzilganda energiya sarflanadi ushbu vodorodning bog'ining uzilishida qancha bog' sarflanadi uch yuzu to'qson kilojal energiya sarflanishi yozilgan masalani shartida uch yuz to'qsonni ko'paytiramiz uchta uchga chunki uch mol vodorod va bu qaysi energiya bu ham ushbu reaksiyani amalga oshishida sarflangan energiya bo'ldi endi ammiakka kelsak ammiakning tuzilishi nechta bog'i bor hosil bo'lgan moddada uchta bog' bor har bir bog'ning energiyasi uch yuz to'qsondan kimyoviy kimyoviytinaa masalalarni ushbu misol ko'rinishida mustahkamlaymiz har doim masala shartini diqqat bilan o'qib oling pauza tugmasidan har doim foydalaning masalani masala mohiyatini tushunmasdan turib quruq ishlanishini ko'rishni foydasi yo'q demak pauza tugmani bosib har doim masalani shartini ikki uch marta o'qib olib keyin ishlanishiga qarang va albatta xuddi shu masalani daftaringizga ishlab qo'yishni unutmang ko'chirish emas ishlab qo'yishni unutmang De demak ishlanishi hozirgi misolimizda bizda resa kirishyapti azot hamda vodorod hosil bo'ladi ammiak hosil bo'ladi demak ushbu reaksiyani borish vaqtida azot molekulasida nechta bog' bor uchta bog' bor reaksiyaga kirishayotgan vodorod molekulasi nechta uchta vodorod reaksiyaga e'tibor bering uch mol vodorod sarflanadi vodorod demak ushbu reaksiyani amalga oshirish uchun nechta bog' uzilar ekan azot o'rtasidagi bog' uziladi shu bog' uzilishida to'qqiz yuz qirq kilojal energiya yo'qoladi ya'ni yutiladi bog' shuncha energiyani yutadi shuningdek mana bu to'rt yuz o'ttiz to'rt yuz o'ttiz har biri to'rt yuz o'ttizdan energiya yo'qotamiz kimyoviy reaksiya bo'lganda bog'lar uzilishi hisobiga energi energiya yo'qotiladi qancha energiya yo'qoldi reaksiya borib olishi uchun hisoblaymiz to'qqiz yuz qirq bu azotga ketgan energiya minus uch ko'paytirilgan to'rt yuz o'ttiz ham bu ketgan energiya ekan mana bu bizda qaysi energiyalar bo'ldi o'rtasiga plyus ishorasi qo'ysak ham bo'ladi keling bu qaysi energiyalar ekanligiga e'tibor beraylik bu demak reaksiyani amalga oshirish uchun yo'qotilgan energiyalar endi bizda ammiak hosil bo'ladi hosil bo'lgan ammiakning nechta işte bog'i bor uchta i̇şte bog'i bor ikki mol ammiak hosil bo'lishini inobatga olsak har bir azot vodorod bog'ining energiyasi qancha uch yuz to'qson uch yuz to'qsondan bir ikki uch to'rt besh olti oltita bog' hosil bo'lgan ekan endi bog' hosil bo'lishida energiya chiqadi bog' uzilganda energiya yutiladi bizda reaksiya borib olish uchun jo'nab olishi uchun to'qqiz yuz qirq kiloal energiya sarflandi azotni bog'ini uzishga uch ko'paytirilgan to'rt yuz o'ttiz kilojavl energiya vodorodning bog'larni uzishi uchun sarflandi ammiakning har bir bog'idan uch yuz to'qson kilojal energiya ajraldi uni ko'paytiramiz nechiga oltiga demak mana bu reaksiyadan chiqqan energiya mana bu qiymatlar esa reaksiyaga yutilgan energiya bog'zilganligi uchun bu qanchani tashkil qiladi hisoblaymiz reaksiyaga yutilgan energiyalar to'qqiz yuz qirqqa qo'shamiz uch kara to'rt yuz o'ttizni bo'ladi ikki ming ikki yuz o'ttiz demak ikki ming ikki yuz o'ttiz bu yutilgan energiya oltini uch yuz to'qsonga ko'paytiramiz ikki ming uch yuz qirq bu qaysi energiya bo'ldi bu chiqadigan energiya chunki bog' hosil bo'ldi chiqadigan energiya kattami yoki yutiladigan energiya kattami qaysi biri katta demak ikki ming uch yuz qirq ikki ming ikki yuz o'ttizdan katta ayiramiz ikki ming uch yuz qirqdan ikki ming ikki yuz o'ttizni barobar bir yuz o'n kilojavl energiya nima bo'lar ekan chiqadigan energiya katta yutiluvchidan demak bir yuz o'n kiloja energiya chiqar ekan reksiya tenglamasiga olib kelib yozib qo'yamiz ushbu qiymatni faqat qanday ko'rinishda qanday plyus ishoradami minus ishoradami ushbu sistemadan chiqadigan energiya bir yuz o'n bo'ldi minus da agar chiqayotgan energiyani delta h ya'ni entalpiyasini ko'rsatmoqchi bo'lsak agar qu ya'ni issiqlik effektini ko'rsatmoqchi bo'lsak bir yuz o'n kilojal energiya tashqariga chiqdi plusda yozildi ushbu masalada foydalanilgan raqamlarga e'tibor bering to'rt yuz to'qson uch yuz to'qson to'rt yuz o'ttiz bu qiymatlar sizlarga tushunishimiz qulay bo'lishi uchun yaxlitlab olingan edi aslida biroz farq qiladi to'qqiz yuz qirq ikki balkim butun sakkiz uch yuz to'qson emas uch yuz sakson yetti butun bir balkim ushbu qiymatlar tushunishingiz uchun yaxlitlab olingan edi biroz haqiqiy ammiakning chiqish energiyasidan hozirgida farq qildi taxminan yigirma uch kilozalga farq qilib chiqdi yaxlitlashlar evaziga navbatdagi savol endi bu kelinglar ges qonunini eslab o'taylik shunga doir masala ekan ges qonuni nima edi tasavvur qiling siz biror bir masofani bosib o'tdingiz 50 metr yurdingiz 50 metr, metr yurdingiz so'ng yana yurdingiz 40 metr yurdingiz so'ng yana yurdingiz 60 metr yurdingiz jami qancha yurdingiz 150 yurildi jami bir yuz ellik bo'ldi de. to'g'rimi demak bosqichma bosqich yurilgan masofalar yig'indisi uch bosqichdagi yig'indisi umumiy bittaga teng yoki boringki ikkinchi yurilgan masofani bilmaysiz shunday bo'lishi ham mumkin savolda jami masofa bir yuz ellik metr avvalida ellik metr yurib dam oldingiz keyin noma'lum metr yurib yana dam oldingiz keyin oltmish metr yurib manzilga yetib keldingiz aytingchi bu yerda qancha yurgan edingiz bir yuz ellikdan oltmish va ellikdan ayiramiz qirq ges qonuni ham shunga o'xshaydi e'tiborli bo'ling farqi kimyoviy reaksiyalarning bosqichma bosqich bozgış. borishiga taalluqli qanday ekan mana masalan misolimizdan kelib chiqadigan bo'lsak uglerod oksidlanish darajasi nolda kislorod bilan ta'sirlashganda avvalo oksidlanish darajasi qanday o'zgaradi plyus ikkiga o'tadi is gaziga aylanadi so'ngrachi so'ngra u nimaga aylanadi yana oksidlanish davom ettirilsa karbonat angidridiga aylanadi ikkinchi bosqichda yana kislorod ta'sirida uglerodimiz uglerod plyus to'rt oksizlanish darajasiga o'tadi borgan sayin daraja necha edi nol edi 2 bo'ldi 4 bo'ldi karbonat angidrid hosil bo'ldi bosqichma bosqich oksidlanib bordi masalan shartida aytyapti uglerodning is gaziga aylangan vaqtidagi chiqadigan energiya qanchaga ten, teng 220 yuz tengmi 220 yuz teng qachonki is gazi reaksiyasiga e'tibor bering 2 mol bo'lsa demak 220 ni 2 ga bo'lamiz nega bizda hosil bo'lgan isgazimiz bir mol demak ushbu ko'rib turgan birinchi oksidlanish reaksiyasida yutilgan energiyaning yok miqdori yoki chiqqanning to'g'rirog'i energiyaning miqdori bir yuz o'n kilozavlni tashkil qildi keyingi bosqich uglerodning uglerod ikki oksididan to'rt oksidiga aylanishida chiqadigan energiya qancha noma'lum topish kerak qanday qilib bizda boshlang'ich holatdan ya'ni uglerod nol holatidan to to'rt holatiga o'tgunicha qancha energiya chiqishini bilamiz uch yuz to'qson kilo energiya chiqishini bilamiz masalani shartida keltirilgan demak e'tibor bering masalani shartiga uglerod noldan plyus to'rtga o'tguncha uch yuz to'qson deyilgan edi noldan ikkiga o'tguncha De de, çip, reksedä, Ayramız, bir yuz o'n deb topdik ikkiga bo'lib noldan to'rtga o'tishida uch yuz to'qson energiya chiqar ekan aytingchi ushbu reaksiyada qancha energiya chiqadi uch yuz to'qsondan ayiramiz bir yuz o'nni teng ikki yuz sakson kilojal energiya chiqar ekan is gazining molar yonish issiqligini toping deb savol bergan demak yozamiz is gazining molyar yonish issiqligi tenglamasi hosil bo'ladi karbonat angidrid mana shu reaksiyadan chiqadigan energiya ikki yuz sakson kilojavl taqsim mol ekan reaksiyaga e'tibor bering nima deb yozdik ushbu reaksiyadan bir molidan bir mol hosil bo'lsa ikki yuz sakson kiloja issiqlik chiqishini topdik ikki molidan emas tenglamasida ikki turibdi agarda ikki moli uchun ikki molning yonishidan hosil bo'lgan energiya so'ralsa ikki yuz saksonni ikkiga ko'paytiriladi <laughs> navbatdagi masala reks tenglamasi keltirilgan qayta yozib olamiz demak bizda uglerod sulfidi yonibdi kislorod ta'sirida hosil bo'ldi s o ikkidan ikki mol hamda ushbu reaksiyadan energiya bir ming sakson bir bu delta hash ya'ni reksiyaning intalpiya qiymati keltirilgan bu qaysi energiya har bir reaksiyada ishtirok etgan molekulaning demak har bir molekulaning chiqargan yutgan energiyalarining farqi shuncha ekan bizda oltin gugurt to'rt oksidi hosil bo'lyapti ushbu reaksiyadan issiqlik chiqadimi yutiladimi masalani shartiga e'tibor bering is gazi oltin gaz to'r oksid hosil bo'lganda ikki yuz to'qson yetti kilojal energiya chiqadi bir molidan masalaga e'tibor bering res tenglamasida ikki koeffitsient turibdi shuning uchun ham ikkiga ko'paytiramiz nimani aniqladik reaksiyaning ushbu oltingurt to'rt oksidi hosil bo'lishidagi chiqadigan energiyani topdik karbonat angrididining hosil bo'lishidan chiqadigan energiya qancha uch yuz to'qson uch uglerod sulfididan chiqadigan energiya qancha u chiqadimi yutadimi u, yutadim, u noma'lum hali ana o'shani aniqlash savolda turibdi bizda chiqadigan energiyalar ushbu energiyalar aniq bilamiz chiqadigan ya'ni sistemadan ajraladigan energiya uni hisoblab olaylik qanchaga teng ushbu energiyalar yig'indisi to'qqiz yuz sakson yettiga teng to'qqiz yuz sakson yetti bu qaysi energiya bu chiqadigan energiya chunki yuqorida ko'rinib turibdi delta minus ishorada turibdi bu chiqadigan energiya reaksiyadan chiqadigan energiya to'qqiz yuz saksonmi yoki bir ming sakson birmi reksiyadan chiqayotgan energiya bir ming sakson bir lekin hosil bo'lgan moddalarning chiqarayotgan energiyasi to'qqiz yuz sakson yettiga teng reaksiyadan chiqayotgan umumiy esa bir ming sakson bir nega ko'p qanchaga ko'p ayiramiz umumiy reaksiyadan chiqqan energiyani hosil bo'lgan moddalarning chiqargan energiyasidan ayirsak nima hosil bo'ladi uglerod disulfit chiqarib berayotgan energiya ma'lum bo'ladi va u nechiga teng to'qson ga teng to'qson to'rt kilojavl energiya chiqayotgan ekan uglerod sulfididan bir molidan nimani topdik uglerod disulfidning sarflanishida to'qson to'rt kilojavl energiya chiqdi demak uglerod plyus oltin gugurt reaksiyasidan uglerod sulfidini olishimizda energiya nima bo'ladi to'qson to'rt kilojal energiya yutilar ekan chunki sarflanganda chiqdimi hosil bo'lganda yutiladi ushbu sistemaning yutadigan energiyai entalpiya qiymati delta h barobar plyus to'qson to'rt bo'ladi chunki sistema energiya yutadi xuddi hozirgidek savol hozirgi savolning o'zginasi reksiyaning ushbu qismidan chiqadigan energiya olti ko'paytirilgan uch yuz to'qson uch kilo energiya chiqadi suvning hosil bo'lishidan chiqqan energiya uch ko'paytirilgan ikki yuz sakson besh kilojal energiya chiqadi ushbu energiyani hosil bo'lgan karbonat agidrid va suvning hosil qilgan energiyasini jami reaksiyaning energiyasidan ayirsak yoki farqini topsak uch ming ikki yuz yetmish ikkidan ayirsak benzolning yutgan yoki chiqargan energiyasi ma'lum bo'ladi hisoblaymiz like. hisob kitob quyidagicha bo'ladi endi demak karbonta gidriddan hosil bo'lgan energiya suvdan hosil bo'lgan energiya yig'indisi uch ming ikki yuz o'n uch bo'ldi reaksiyadan umumiy chiqayotgan energiya uch ming ikki yuz yetmish ikki qaysi biri kattacq energiya katta qanchaga energi, katta, Qan katta. ayiramiz delta h ellik to'qqizga katta karbonat angidridi va suvning hosil bo'layotgan energiyasidan reksiyadan chiqayotgan energiya katta ekan demak qo'shimcha qayerdandir energiya kelyapti bu benzoldan kelyapti benzolning parchalanishida ya'ni yonishida ellik to'qqiz kilojal energiya chiqar ekan savol qo'ygan savolimiz benzol hosil bo'lishida qancha energiya deb savol beryapti demak benzol sarflanishida 59 to'qqiz kilojal energiya chiqardimi benzol hosil bo'lganida xuddi shuncha energiyani yutadi benzolning hosil bo'lish energiyasi delta hash barobar plyus ellik to'qqizga teng ekan mavzumizni yana bitta masala bilan mustahkamlaymiz metanning yonishi reaksiyasi kerak ekan bizda ushbu masalada metan yondi metan yong'inda 800 yuz issiqlik chiqishi masala shartida ma'lum ko'rsatilgan endi suvning hosil bo'lish issiqligi ham bor ekan vodoroddan hosil bo'ladi moddaning hosil bo'lish issiqligi deganda de, oddiy moddalardan hosil bo'lishi tushuniladi ushbu reaksiyadan ajraladigan issiqlik miqdori qancha ushbu reaksiyamizdan tenglashtiradigan bo'lsak ushbu reaksiyamizdan chiqadigan energiya miqdori 500 kilojal energiya ajraladi bu qayerdan keldi savolni shartida ko'rsatildi suvning hosil bo'lish energiyasi ikki yuz ellik kilojavl taqsim mol deb ko'rsatilgan shartida bu bir mol suv uchun lekin reaksiyamizda nechi mol suv turibdi ikki mol shuning uchun besh yuz yoz buni bir molga keltirib ishlasa ham bo'ladi va aynan shu bir molga keltirish qulay hisoblanadi demak besh yuzni olib tashlaymiz yozamiz q barobar 250 yuz faqat endi yana nima ish qilamiz koeffitsiyentlarni o'chirib qo'yamiz mana shu taqdirda 250 yuz taqsim mol bo'ldi bu ham kilojavl taqsim mol chunki metanga nisbatan aytilgan metanning 1 moliga aytilgan masalan ishlaymiz bizda metan va vodorod umumiy qanchani tashkil qilyapti 6.72 litr nol molni tashkil qilyapti demak X metan plyus yigrik vodorod birgalikda 0.3 mol birinchi reaksiyadan chiqadigan energiya 800, demak 800 x k ikkinchi reaksiyadan chiqadigan energiya 250 y. jami energiyalar yig'indisi 130 yuz o'ttiz deyildi savolni shartida 130 tenglamani ishlash kerak qanday qilib yo y ni yoki x ni qisqartirib yuborish kerak tenglamaning yuqori qismini sakkiz yuzga ko'paytiramiz shuningdek nol uchni ham sakkiz yuzga ko'paytiramiz va qiymatlarni ayiramiz x sakkiz yuz iksdan sakkiz yuz knyrik nol sakkiz yuz ygkdan ikki yuz ellik ygikni ayirsak bo'ladi besh yuz ellik igrik besh yuz ellik igrik barobar sakkiz 0.3 nol uchga ko'paytiramiz 240 yuz qirq ikki yuz 110 bir yuz taqsim besh yuz ellik barobar irik igrik teng y barobar 0.2 mol ekan nimani aniqladik vodorodning molini topildi vodorod 0.2 mol ekan agar vodorodimiz 0.2 mol bo'lsa unda metan nechi mol bo'ladi 0,1 mol bo'ladi x barobar nol bir sabab ikkalasi jami 0,3 mol edi nol bir moli metan ekan bizda masalani shartida massasini so'rayapti nol ikki mol vodorodimiz nechi gram bo'ladi 1 molimiz 2 gram 0,2 ikki molimiz demak massa vodorod barobar nol to'rt gram ekan massa metan qancha bo'ladi bir molimiz o'n olti gramm nol bir molimiz bir butun o'ndan olti gram bo'lgan ekan javoblar ma'lum bo'ldi yig'indisi so'rasa yoki molekullar sonini so'rasa ham javob berish mumkin e'tiborlaring uchun rahmat massallarni qayta ishlashni unutmang